Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Umar ibn Hattab radıyallahu anhu rivayet qilgan hadisda shunday marhamat qiladilar. Taraktu fikum amrayni lan tadillu ma tamassaktum bihima kitaballahi va sunnati nabiyyi. Sizlarga ikki narsani qoldirdim. Ularni mahkam tutsangiz hargiz zarolatga ketmaysiz. Bu Allohning kitobi va payg'ambarining sunnatidir. Bugungi anjuman dasturiga kiritilgan oxirgi suhbat Nabiy alayhissalom qoldirgan ana shu buyuk meros mavzusida bo'ladi. Qudratulloh domla Muhammad sallallohu alayhi va sallam bashariyatga qanday meros qoldirganlar mavzusida ma'ruza qilib beradilar. Marhamat. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah va salatu vassalamu ala rasulillah va ala alihi va ashabihi ajma'in. Allohumma alhimni rushdi va qini sharru nafsi. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Biz musulmonlar qancha faxrlansak arziydiki, Alloh taolo bizga eng ulug' ne'mati bo'lmish islom ne'matini berganligi va bu ne'mat bilan birga eng afzal payg'ambari, payg'ambarlarning oxirgisi Muhammad sallallohu alayhi va sallamni payg'ambar qilib yuborganligi, o'zi sallallohu alayhi va sallamga o'zining o'zgarmas qonuni bo'lgan Qur'oni Karimni nozil qilganligi va mazkur ne'matlar boisidan bizni boshqa ummatlarga qiyomat kuni guvohlik beruvchi o'rta ummat qilganligi biz uchun sharaf. Qancha faxrlansak arziydigan ne'mat. Darhaqiqat Muhammad sallallohu alayhi va sallam Allohning eng oxirgi afzal payg'ambari. Alloh taolo o'z zotini xush xabar beruvchi, ogohlantiruvchi, islomga da'vat qiluvchi nurli chiroq qilib yubordi. O'z zot sallallohu alayhi va sallam ko'zi haqni ko'rmaydiganlarga haqni ko'rsatdi. Qulog'i haqni tinglamaydiganlarga haqni tinglatdi. Qalblari haqni anglamaydiganlarga haqni anglatdi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam payg'ambar bo'lib kelgan davrlarda insoniyat jar yoqasida edi. Ya'ni vafot qilsa do'zaxga kirishligi muqarrar bo'lgan holat edi. Alloh taolo ana shu paytda o'zining mushfiq payg'ambari Muhammad sallallohu alayhi va sallamni payg'ambar qilib yubordi va insoniyatni xatarli oqibatdan qutqarib qoldi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning umrlari 63 yil. Ana shu umrni 40 yili payg'ambarlik kecham bo'lgan davri, 23 yili payg'ambarlik davri. Bu 23 yilni 13 yilini Makkada yashadilar, 10 yilini Madinada yashadilar. Mana shu qisqagina muddat ichida u zot sallallohu alayhi va sallam olamni tubdan o'zgartirdilar. Mana shu qisqagina 23 yil muddatda payg'ambar alayhissalom olamni tubdan o'zgartirdilar. Zulmat botqog'idan islom nuriga, hidoyatga olib chiqdilar. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam haqida butun musulmonlar, hattoki musulmon bo'lmagan insofli mutafakkir yoki olimlar bashariyat tarixida hamma tomonlama zafar quchgan yagona shaxs deb tan olishgan. Uning bunday bo'lishligiga sabablar bor. Chunki masalan, bir olim kishi o'zidan ilm qoldirsa, kitob qoldirsa, ixtirolar qoldirsa, ana o'shan bilan qadrlanadi. Podsholar qurgan qasrlari, qoldirgan boyliklari, salobatli mustahkam qo'rg'onlari bilan qadrlanadi, esga olinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bashariyatga nima qoldirdilar? U zot sallallohu alayhi va sallam bashariyatga hech kim qoldirmagan narsani qoldirdi. Ya'ni Qur'oni Karim, sunnati nabaviyya va sirat, risolat o'zlarining payg'ambarliklari shariatni qoldirdi va sahobalar avloddan boshlangan ummatni qoldirib ketdilar. Bular haqida qisqacha qilib gapirib o'tadigan bo'lsak, Qur'oni Karim Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bizga meros qoldirgan narsaning eng afzali, eng buyugi hisoblanadi. Alloh taolo o'zining payg'ambarlarini payg'ambar ekanligini isbot qilishlik uchun barcha payg'ambarlarga mo'jizalar bergan.
Lekin u payg'ambarlarga berilgan mo'jiza hissiy mo'jizalar edi. Ko'rganlar iymon keltiradi. Keltirishligi mumkin, ko'rmaganlar inkor qilish ham mumkin edi. Masalan, Musa alayhisalomga asolarini mo'jiza qilib berdi. Isa alayhisalom kasallarni davolarda o'likni tiriltirar edi. Solih alayhisalomga tuyalarni mo'jiza qilib berdi. Xullas, payg'ambarlarga berilgan mo'jiza hissiy mo'jiza edi. Alloh taolo Rasuli akram sallallohu alayhi va sallamga ham mo'jizalar bergan. Ana shu mo'jizalarning eng ulug'i Qur'oni Karim. Bu aqliy va abadiy mo'jizadir. Zamonlar o'tishi bilan u zavol bo'lmaydigan, qiyomatgacha boqiy turadigan abadiy mo'jizadir. Qur'oni Karim fasohat, balog'at, bayon, adabiyot va she'r kabi arablar dong taratgan yo'nalishlarda nozil bo'lib, ularni shu jihatdan tahaddiga, olishuvga, bellashuvga chaqirdi. Ya'ni haq kitob ekanligini isbotlashlik uchun bellashuvga chaqirdi. Avvaliga Alloh taolo ularga birgina Qur'onga o'xshagan bir kitob keltiring dedi. Ular ojiz qolishdi. Alloh taolo ularga kitob keltira olmas ekansiz, 10 ta sura keltiring dedi. Unga ham ojiz qolishdi. Alloh taolo ularning ojizligini yana isbot qilishlik uchun mayli birgina sura keltiring dedi. Ular unga ham ojiz qolishdi. Alloh taolo bunga muddat bermadi. Ya'ni qachon keltirsangiz qabul. Qiyomatgacha keltirishga keltira olmaydi lekin. Alloh taolo Qur'oni Karimda aytadiki, astag'firullah. قل إن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا يعني أيتين قسمك أجر إنس وجن أشبه قرآنين وخشاشنة كيلترش وشن برلاش بربر لارجة ياردم تبول سلر ده ونين مثل نكيلتر على مسلر قرآن الكريم بقينجو كنجاچا عالمنا عاجز قلدر كليبته Ba'zilar uning adabiyligi, undagi bayonning yuksak go'zalligi oldida ojiz qolishsa, ba'zilar bu Qur'onning ahkomotlari, shar'iy hukmlari har zamon va har makonga yaroqli ekanligi, butun insoniyatni muammolarini hal qilishlikka qodir ekanligi oldida ojiz qolishyapti. Yana ba'zilar esa bularning ilmiy mo'jizasi oldida ojiz qolyapti. Bu haqida Qur'oni Karim ilmiy mo'jizalar haqida qancha-qancha kitoblar nashr qilinyapti, kundan-kunga yangi mo'jizalar kashf bo'lib boryapti. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning bizga qoldirgan meroslarining ikkinchisi sunnat va sirat. Payg'ambar alayhisolamning sunnatlari Qur'oni Karim bizga nozil qilib bergan umumiy qoidalarni batafsil bayon qilib berdi. Ya'ni nazariy bayoni va amaliy tatbiqi bo'ldi, amaliy tatbiqi bo'ldi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam Qur'oni Karimda umumiy kelgan ma'nolarni xoslab berdi. Mutlaq aytilganlarni qaydlab berdi. Xullas, o'zining sunnatlari bilan musulmon kishi qanday yashashligi, Qur'oni Karimga qanday amal qilishlik kerak ekanligini bayon qilib berdi. Shunga ko'ra Qur'oni Karimning tafsiri sunnat hisoblanadi. Alloh taolo bu haqida Qur'oni Karimda marhamat qilib aytadiki: "Va anzalna ilayka zikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim." Ya'ni sizga odamlarga nozil qilingan narsani o'zlariga bayon qilib berishingiz uchun zikrni nozil qildik deydi. Ba'zi mufassirlar ushbu oyatdagi zikrdan murod sunnatdir deganlar. Shunga ko'ra sunnat ham xuddi Qur'oni Karim muhofaza qilinganidek muhofaza qilingan deydilar. Chunki agar sunnat muhofaza qilinmasa, Qur'oni Karim bayonsiz qoladi. Shuning uchun inna nahnu nazzalna zikra va inna lahu lahafizun, ya'ni Qur'onni muhofaza qildik, qilamiz deyapti Alloh taolo. Bu bilan birga sunnatni ham muhofaza qiladi. Chunki sunnat Qur'onning tafsiri. Sunnat Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning aytgan so'zlari, qilgan ishlari, fe'llari, iqrorlari, xulqiy sifatlari va siyratlarining majmuasi hisoblanadi. Oyisha roziyallohu anhodan payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning xulqlari haqida so'ralganlarida u kishi u zotning xulqlari Qur'on edi deganlar. Ya'ni payg'ambar sallallohu alayhi va sallam tirik Qur'on edilar. Qur'on rozi bo'lganiga rozi bo'lgan, rozi bo'lmaganiga rozi bo'lmagan Qur'onning amaliy tatbiqi tirik Qur'on bo'lganlar.
Sunnat va sirat hikmatlar jamlangan, ma'rifatlar xazinasi bo'lgan, go'zal ko'rsatmalarni qamragan, shariat, hidoyat, da'vat, tarbiya, madaniyat borasida Qur'oni Karimdan keyingi ikkinchi asosiy manba hisoblanadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning sunnatlari, siratlari biz uchun katta namuna madrasasi. Alloh taolo Qur'oni Karimda laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana dedilar, dedi. Ya'ni sizlar uchun Rasulullohda go'zal namuna bor. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam to'liq namuna manba edilar. U zotning yurishlari, turishlari, dam olishi, taom yeyishligi, uxlashlari, gapirishlari, ko'zlari, qo'llari hamma-hammasi to'lig'icha namuna. Ushbu oyat shuni qamraydi. Chunki u zot sallallohu alayhi vasallamning xulqlari haqida Alloh taolo va innaka la'ala xuluqin azim. Siz buyuk xulq uzrasiz dedi. Demak, Rasul akram sallallohu alayhi vasallam to'lig'icha hamma holati biz uchun namuna bo'lgan zot. U zot sallallohu alayhi vasallamning hayotlari go'dakligidan tortib to vafot etgunicha aniqlik bilan to'liq rivoyat qilingan hayot. Aniqlik bilan. Shuning uchun payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning hayotlarida o'zimizga hayotimizni qaysi jabhasida bo'lishidan qat'iy nazar namuna ola olamiz. Yosh o'spirin, yosh bolalar masalan payg'ambar sallallohu alayhi vasallam kabi u zot ota-onasiga tayanmasdan o'zlari qo'y boqib katta bo'ldilar. Yosh yigitlar namuna olishi mumkin. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam tijorat bilan shug'ullandilar, vaqtlarini behuda o'tkazmadilar. Hattoki go'zal xulq bilan muzayyan edilarki, qavmi ichida amin degan nomga erishdilar. Yoki sadoqatli er o'zini ayoliga qanday muomala qilishlik uchun namuna olsa bo'ladi. Payg'ambar alayhisalom ayolini qaysi e'tiborda uylanishlikka namuna bo'ldilar. Ayollarga muomala qilishda yoshiga qanday muomala qiladi, qarisiga qanday muomala qiladi, ayoli bitta bo'lsa qanday muomalada, ayoli birdan ortiq bo'lsa qanday muomalada, ayoli bikr bo'lsa qanday, juvon bo'lsa qanday, arab bo'lsa qanday, ajam bo'lsa qanday, hammasida payg'ambar alayhisalom hayotida namuna bor. Shuning uchun sahoba ikromlar u zot sallallohu alayhi vasallamning hayotlariga nihoyatda e'tibor berganlar. Sa'd ibn Abi Waqqas roziyallohu anhu dan aytilganidiki, u kishi biz farzandlarimizga payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning g'azovatlarini xuddi Qur'oni Karimdan bir sura o'rgatgandek o'rgatardik deydilar. Sahoba ikromlar payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning hayotlarini farzandlariga Qur'oni Karimdan bir sura o'rgatgandek o'rgatar ekanlar. Shuning uchun ular tarbiyalagan tobiinlar avlodi peshvo ummat bo'lishdi. Rasul akram sallallohu alayhi vasallamning hayotlarini yaxshi bilganligi sababidan. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan bizga meros qolgan narsaning uchinchisi risolat. U zotning payg'ambarligi, shariatlari. Bu risolatning o'ziga xos afzalliklari bor. Payg'ambar alayhisolamning risolati butun olamlarga yuborilgan risolat edi. U zotdan oldingi payg'ambarlar, masalan Nuh alayhisolam, Hud alayhisolam, Solih, Ibrohim, Lut alayhisolamlar barchalari o'zlarini xos qavmi uchun Allohga ibodat qilishlikka buyurilgan, bir yuborilgan edilar. Lekin Alloh taolo Muhammad sallallohu alayhi vasallamni butun olamlarga rahmat qilib yubordi. Olamlarga. Qavm bir qavmga emas, yoki nafaqat insoniyatga, butun olamlarga payg'ambar qilib yubordi. Bu haqida Qur'oni Karimda Alloh taolo marhamat qilib aytadiki, Tabarakallazi nazzala al-furqona ala 'abdihi liyakuna lil'alamin nazira. Olamlarga ogohlantiruvchi bo'lishi uchun bandasiga Furqonni nozil qilgan zot barokatli ulug'dir. Ya'ni olamlarga ogohlantiruvchi bo'lib keldi payg'ambar alayhisalom. Bu risolat shunday risolatki, bashariyat uchun barcha zamon va makonlarda salohiyatli bo'lgan umumiy asoslar, shar'iy qoidalar va umumiy ijtimoiy manfaatlarni joriy qilgan risolatdir. Shuning uchun ham islom shariati jahonning sivilizatsiyada peshqadam bo'lgan mamlakatlariga kirib borib, ularning o'zining qonunlari bilan ularning muammolarini yechishda hech qanday tanglik topmadi. Hozirgacha ham tanglik topmayapti, topmaydi ham, chunki bu risolat Alloh taolo tomonidan berilgan risolat. Musulmonlar robbilaridan bo'lgan vahiy hamda iymonlari sababidan ilm bilan iymon, vahiy bilan aql, modda bilan ruh o'rtasini jamladilar va asrlar davomida dunyoni boshqargan sivilizatsiyaga asos solishga imkon topdilar. Bu risolatning afzalligidan yana biri uning abadiyligi bo'lib,
Alloh taolo u bilan barcha payg'ambarlarning risolatini yakunlagan. Zero Muhammad sallallohu alayhi vasallamdan keyin boshqa payg'ambar yo'q. Qur'oni Karimdan keyin boshqa ilohiy kitob yo'q. Islom shariatidan keyin boshqa shariat yo'qdir. Muhammad sallallohu alayhi vasallamning oldingi payg'ambarlar o'zidan keyingi payg'ambarini bashoratini berib ketishar edi. Lekin faqatgina Rasul akram sallallohu alayhi vasallam o'zi bilan risolat yakunlanishligini e'lon qildi. Qur'oni Karimda marhamat qilib aytadiki, "Valakin Rasulallohi va xotamun nabiyyin." Lekin Muhammad sallallohu alayhi vasallam Allohning rasuli hamda payg'ambarlarning so'ngisidir deydi. Bu risolatning afzalliklaridan yana biri uning olamlarga rahmat ekanidir. Qur'oni Karimda "Va ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Biz sizni olamlarga rahmat qilib yuborganmiz deydi. Olam degani Allohdan o'zga barcha mavjudot olam deyiladi. Farishtalar olami, insonlar olami, nabotat olami, hayvonot olami, jamoat olami. Payg'ambar alayhisalom ana shuni barchasiga rahmat bo'lib yuborilgan zotdir. Bu shariatning rahmat ekanligi uning yengilligidan namoyon bo'ladi. Alloh taolo Qur'oni Karimda "Va ma ja'ala alaykum fid-din min haraj" dedi. Ya'ni sizlarga dinda haraj, qiyinchilik qilmadik. Qilmadi deyapti Alloh taolo. Yoki yuridullohu bikumul yusra va la yurid bikumul usra. Alloh taolo sizlarga yengillikni ravo ko'radi, xohlaydi, qiyinchilikni xohlamaydi deydi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam o'zlari ham yassiru va la tu'assiru, bashiru va la tunaffiru deganlar. Imom Buxoriy, Imom Muslim rivoyat qilgan hadisda yengillatinglar, qiyinlashtirmanglar. Bashiru, xushxabar beringlar, nafratlantirib qo'ymanglar deb marhamat qilganlar. Bu shariatimiz yengilligi hayotimizni hamma jabhasida ko'ramiz. Oila qurishdagi yengillik, qo'ni-qo'shni muomalasidagi yengillik, xalqaro yengilliklar hammasi batafsil bayon qilinib berilgan. Bu risolatning rahmatining eng asosiy ko'rinishi butun insoniyatni ommaviy tinchlikka chaqirishidir. Islom dini bu tinchlik dinidir. Bu tinchlikni ba'zi dinimizdagi ko'rsatmalarini aytib o'tadigan bo'lsak, Alloh taoloning o'zining ismi As-Salam, As-Salamul Mu'min. Hashr surasida keladi As-Salamul Mu'min. Tinchlik baxsh etuvchi, omonlik beruvchi zot Alloh taolo. Bu dinimizning shiori tinchlik. Yoki taqvodor bandalarga Alloh taoloning rozilik so'zi ham Vassalamu ala man ittaba'a al-huda. Hidoyatga ergashganlarga tinchlik, omonlik bo'lur deydi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga yana Alloh taolay aytadiki, "Va iza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina faqul salamun alaykum." Huzuringizga oyatlarimizga iymon keltirayotganlar kelganlarida sizlarga salom bo'lsin deb ayting deydi. Ya'ni tinchlik, omonlik bo'lsin deb ayting Alloh taolay payg'ambarimizga buyuryapti. Yoki kundalik o'qiydigan namozimiz, tashahhudda Assalomu alaykum ayyuhan nabiy va rahmatullohi va barakatuh. Assalomu alayna va ala ibadillahi solihin deymiz. Bizlarga va solih bandalarga Allohning tinchligi, omonligi bo'lsin deb duo qilamiz. Namozimiz yakunida ham assalomu alaykum deb salom bilan tugatamiz. Hisoblaydigan bo'lsak, oddiy bir namozni o'zida musulmon kishi Allohga tashahhudda 17 marta tinchlik so'rab duo qilsa, salom bilan 20-39 marta musulmon namozxon Robbisiga kuniga 39 marta tinchlik so'rab duo qilar ekan. Bu din, bu olamning rahmat shariat ekanki, tinchlikni tarafdori. Yoki birovning uyiga kirishlikda ham bu din rahmat ekanligini ko'ramizki, Alloh taolo Qur'oni Karimda marhamat qilib aytadi: "Ya ayyuhallazina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu va tusallimu ala ahliha." Birovning uyiga kirgan paytda ahliga salom bermaguncha kirmangiz deydi. Tinchlik so'rab duo qilmaguncha deydi. Oxiratdagi mu'minlarning diyori ham Darussalam. Lahum Darussalam inda robbihim dedi Alloh taolo Qur'oni Karimda. Ular uchun Parvardigorlari huzurida tinchlik diyori jannat bordir deydi. Shuning uchun islomni o'rganadigan bo'lsak, islom hamisha imkon qadar tinchlikni urushdan yuqori tutgan. U urushlar bo'lganligi Allohning kalimasini oliy qilishlik, vatanni va jonni mudofaa qilishlik uchun bo'lgan xolos. Biron ustida mustamlaka qilib boshqarishlik, odamlarni qul qilib sotishlik yoki uni mol dunyosini talon-taroj qilishlik sababidan bo'lmagan. Shuning uchun bu risolat rahmat risolati, tinchlik risolati desak mubolag'a bo'lmaydi. Bu risolat
butun jamiyatni bir tanu bir jondek bo'lishlikka undaydi. Rasul akram alayhisalom hadislarida bunga marhamat qilganlar. Mu'minlarni bir tanu bir jondek bo'lishligi, biror a'zo shikoyat qilsa, qolgan a'zolar ham o'sha bilan birga bedor bo'lishini marhamat qilganlar. Ya'ni har bir a'zo boshqa a'zo og'rigan paytda rohatni his qilmagani kabi jamiyatning biror a'zosi musibatlansa, qolgan a'zolar ham xuddi shu musibatni o'ziga yetgandek his qilsin degan. Bu ham risolatning rahmat ekanligi. Hattoki bu risolat shunday risolatki, o'zgalarga yaxshilik qilishlikka buyurish qilishligi bilan birga o'shanga buyurishlikka ham chaqirgan. Buyurmagan kishi ham malomatga qolgan. Vala yahuddu ala ta'amil miskin deymiz. Miskinlarga taom berishlik o'zgalarni chorlamaganligi uchun ham, o'z yaxshilik qilsa ham birovni ham chorlashlikka buyurilgan risolat. Rasul akram sallallohu alayhi vasallamdan bizga qolgan merosning oxirgisi ummatdir. Bu ummat sahoba ikromlardan boshlangan ummat. Ummatning gultoji bo'lgan sahoba ikromlardan boshlangan ummat hisoblanadi. Sahoba ikromlar Rasul akram sallallohu alayhi vasallamning madrasalarida ta'lim olgan, tirik Qur'on bo'lgan zotlardir. Alloh taolo sahoba ikromlarning fazli haqida marhamat qilib aytadiki, فَالَّذِينَ آمَنُوا بِهِ وَعَزَّرُوهُ وَنَصَرُوهُ وَاتَّبَعُوا النُّورَ الَّذِي أُنْزِلَ مَعَهُ أُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ Ya'ni bas unga iymon keltirgan, uni ulug'lagan, uni qo'llab-quvvatlagan hamda unga nozil bo'lgan nurga ergashganlar ana o'shalar najot topguvchidirlar deb sahobalar madh qildi. Rasul akram sallallohu alayhi vasallam o'zlari ham hadis sharhlarida mening sahobalarimni haqorat qilmanglar. Chunki agar sizlardan birortangiz Uhud tog'ichalik oltin ehson qilsa ham, ulardan birining bir mud ehsoniga ham, hatto uning yarmiga ham yetmaydi dedilar. Sahoba ikromlarning fazilatini boshqa payg'ambarlarning ashoblariga solishtirganda yanada namoyon bo'ladi. Masalan, Musa alayhisalom bilan Isa alayhisalomning ashoblarini misolida oladigan bo'lsak, Musa alayhissalom o'zini qavmini Baytul Maqdisga kirishlikka buyurganida ular aytdilarki: "Qalu ya Musa inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha fazhab anta wa rabbuka faqatila innaha huna qa'idun." Ya'ni ey Musa, modomiki ular u yerda ekanlar, biz hargiz u yerga kirmaganmiz. Sen o'zing va Robbing borib, ular bilan jang qilaveringiz. Biz esa shu yerda o'turuvchilarmiz deb javob berganlar. Sahoba ikromlar esa payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ulardan Badrda maslahat so'raganlarida aytdilarki, biz Bani Isroil kabi sizga siz o'zingiz va Robbingiz borib ular bilan jang qilaveringiz. Biz esa shu yerda o'turuvchilarimiz demaymiz. Balki biz sizga siz o'zingiz va Robbingiz borib jang qilinglar. Albatta biz ham sizlar bilan birga jang qilamiz deyishgan. Sahoba ikromlarning afzalligini Isa alayhisalomning ashoblariga bilan misolida ko'radigan bo'lsak, ular Iso alayhissalomdan voz kechishgan edilar. Lekin sahoba ikromlar payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga mollari yu jonlarini fido qildilar. Hattoki oddiy xitoblarida ham bi anta va ummi deb gapirardilar. Ota-onamizga fido bo'lsin ya Rasululloh deb xitob qilishar edilar. Shuning uchun Alloh taolo bu ummatni, ya'ni sahobalardan boshlangan to qiyomatgacha davom etuvchi ummatni Qur'oni Karimda madh qildi. To'rtta sifat bilan madh qildi. Birinchisi, bu ummat robboniy ummatdir. Qur'oni Karimda Alloh aytadiki, Alloh taolo va kazalika ja'alnakum ummatan wasatan. Shuningdek, sizlarni o'rta ummat qilib qo'ydik deydi. Ushbu oyat karimada Alloh taolo ja'alnakum deb bu ummatni barpo bo'linishini o'ziga nisbat beryapti. Alloh taolo o'ziga nisbat berishligi bu ummatning qanchalik sharafli ekanligini anglatadi. Biz sizlarni barpo qilganmiz deb Alloh taolo o'ziga nisbat berganligi bu ummatning sharafli ekanligidir. Bu ummat shunday ummatki, bashariyatning hidoyati uchun chiqarilgan ummat. Nafaqat o'zining saodati, bashariyatning saodati uchun chiqarilgan. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas deydi Alloh taolo. Sizlar odamlar uchun chiqarilgan eng yaxshi ummat bo'ldingiz. Ukhrijat lin-nas o'z uchun emas, nafaqat insonlar uchun, insonlarning saodati uchun chiqarilgan ummat ekan bu ummat. Bu ummatning ikkinchi sifatini Alloh taolo marhamat qilib aytayaptiki, bu yuqoridagi kelgan ma'nolardan oladigan bo'lsak, mu'tadil ummat, ummatini vasatan.
Bu ummat ba'zi ummatlar kabi modda yoki faqatgina ruhga e'tibor qilmadi, g'uluviga ketmadi. Aksincha, ruh bilan modda, din bilan dunyo, osmon bilan yerni, iymon bilan amal, xalq bilan xoliqni, vahiy bilan aqlni o'rtasini jamladi. Mu'tadilligini ko'radigan bo'lsak, hadis sharifda sahobalardan 3 nafari onalarimizning huzurlariga Payg'ambar alayhissalomning ibodatlarini o'rganishlik uchun so'rab keldilar. Shuni onalarimizdan javob olganliklaridan keyin ular Payg'ambar alayhissalomni payg'ambar ekanligi, avvalgi va oxirgi gunohlarini kechirilganligini bilganligi bo'yicha o'zlari uchun bu ibodatni kam sanadilar. Payg'ambar Nabiy alayhissalom qayerda, biz qayerdamiz? Holbuki u zotning gunohlari kechirilgan bo'lsa deb birlari aytdilarki, men endi umrbod tuni bilan namoz o'qiyman dedi. Yana biri, men esa umrbod roza tutaman dedi. Yana birlari, men esa ayollardan chetlanaman, hech qachon uylanmayman dedilar. Shu onda Rasul akram sallallohu alayhi vasallam keldilar degan, sizlarmi bunday bunday deganlar? Allohga qasamki, albatta men sizlarning ichingizda Allohdan eng qo'rquvchiroq va taqvodorrog'ingizman, lekin men roza ham tutaman, og'zim ham ochiq yuraman. Namoz ham o'qiyman, uxlayman ham va ayollarga uylanaman ham. Kim mening sunnatimdan yuz o'girsa, u mendan emasdir dedilar. Demak, Payg'ambar alayhissalom din va dunyoni o'rtasini birlashtirib oldilar. Dinga ham g'uluviga ketmadilar, dunyoning o'ziga ham. Hattoki hadis sharifda keladiki, agar qiyomat qoyim bo'lib qolsa-yu, birortangizning qo'lida xurmo ko'chati bo'lsa, u qoyim bo'lgunicha ekib qo'yishlikka ulgursa, uni ekib qo'ysin dedilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ekib ko'chatni ekib qo'yishlikka nima uchun buyuryaptilar? Chunki qiyomat kuni qiyomat qoyim bo'lsa, undan keyin uni yeydigan jonzot qolmaydi-ku. Bu hadisdan murod musulmon kishi dunyoni obod qiluvchi mehnatkash bo'lishi, hatto so'nggi nafasida ham xayrli amalga haris bo'lishi lozimligidir. Ha, dinimiz shunga buyurgan. Hattoki bizga dam olib, bizga bayram bo'lgan juma kunida ham Alloh taolo bizga juma namozini o'qib, endi dam olinglar demadi. Fa iza qudiyatis solatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah deyapti. Namoz tugaganidan keyin yer yuzida tarqalib, Allohning fazlini talab qiling deyapti. Islom dini ana shunday taraqqiyotga undaydigan din. Ibodatlar ba'zilar bu din ibodatga buyuradi, vaqtni oladi, taraqqiyotga xalal beradi deyishadi, yo'q. Hattoki bayram bo'lgan juma kuni jumani o'qib bo'lib mehnatga buyuryapti Alloh taolo. Bu ummatning 3-chi vasfi Alloh taolo marhamat qilib aytdiki, "Kuntum khayra ummat", sizlar yaxshi ummat bo'ldinglar, eng afzal ummat deyapti. Afzalligi boshqa ummatlardan ko'ra farqli o'laroq, masalan Bani Isroil aytardiki, biz Alloh taolaning tanlab olgan xalqimiz. Jins va xalq e'tiboridan afzalimiz deydi. Boshqalar bunga erisha olmaydi, Bani Isroildan bo'lmasa. Lekin bu ummatni Alloh taolo afzalligini oyatning davomida aytayaptiki, ta'muruna bil ma'ruf va tanhauna 'anil munkar. Yaxshilikka buyurib, yomonlikdan qaytaradigan afzal ummatsiz deyapti. Afzalligimiz shunda, yaxshilikka buyurib, yomonlikdan qaytarishligimizda. Bu jins tanlamaydi. Yoki xalqni tanlamaydi. Erkak bo'lsin, ayol bo'lsin, qul bo'lsin, hur bo'lsin, mana shu sifatni Allohga iymon keltirib, yaxshilikka buyur, yomonlikdan qaytara olsa, o'sha afzal ummatga erishaveradi, afzallikka. Bu ummatni 4-chi sifatini Alloh taolo Qur'oni Karimda marhamat qilib aytdiki, "Inna hazihi ummatukum ummatan wahida va ana robbukum fa'budun." Ya'ni albatta sizning ushbu ummatingiz, diningiz yagona ummat, yagona dindir. Men sizning Robbingizman, bas mengagina ibodat qiling dedi. Ushbu oyat ummatning barcha narsada bir kalimada jam bo'lgan yakdil ummat ekanligiga ishora qiladi. Ya'ni bu ummatni Robbisi bir, payg'ambari bir, shariati bir, aqidasi bir, odob axloqi bir, manhaji bir. Shuning uchun boshqa bir oyatda Alloh taolo bizni birlashlikka, birdan bo'lishlikka chaqirib, va atasimu bihablillahi jami'a va la tafarraqu. Allohning arqonini mahkam tuting va firqalanmanglar deyapti. Chunki Robbingiz bir, payg'ambaringiz bir, shariatingiz bir, manhaj, odob, axloq bir, sizlar bir ummat bo'ling deyapti Alloh taolo. Shuningdek, oyatning ketidan firqalanishning oqibatlarini marhamat qilib aytadiki, ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات
وأولئك لهم عذاب عظيم. Hujjatlar kelgandan keyin ham bo'linib, o'zaro ixtilofga berilgan kimsalarga o'xshamangiz. Ana o'shalarga ulkan azob bordir deydi. Firqalanishlikni, ummatni zaiflashishligini ham Alloh taolo ogohlantirib aytadiki, va atiyullohi va rasulahu va la tanaza'u fatafshalu va tazhaba rihukum. Ya'ni Allohga va uning rasuliga itoat qilingiz, nizolashmangiz, aks holda zaiflashib, quvvatingiz ketib qolur deydi. Ushbu oyatda Alloh taolo bizni kelishmovchilik, nizo va ixtilofda bo'lish hamda turli oqim va firqalarga bo'linib ketishdan qaytarib, firqalanish ummatning zaiflashishi va quvvatining ketishiga sabab bo'lishini ogohlantiryapti. Demak, biz yuqorida aytib o'tdikki, payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan 4 ta narsani meros qilib oldik: Qur'oni Karim, sunnat va sirat, risolat, u zotning shariatlari va ummat. Endi mana shu haqida yaxshilab o'qib o'rgansak, farzandlarga o'rgatadigan bo'lsak, inshaalloh saodat quchishlikka eng qisqa yo'l bilan borgan bo'lamiz. Saodatning eng qisqa yo'li shariatimizning yo'li. Chunki bu yo'l insonlarni yaratgan zot tarafidan chizib berilgan yo'l. Alloh taolo hammamizni payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga loyiq bir merosxo'rlardan bo'lishni muvaffaq aylagan bo'lsin.